U havaga yo'q, assalomu alaykum aziz. Qaranglar. Xo'sh, mana bu ana mana bu yerda turgan anaqani akkauntni mana o'zini родной emas, bitta ukasiga beribdi-da o'ynab turishga. O'sha bola chopib akkauntini. Hozir ana akkauntini ololmayapti. O'shanga hamma kirsin-da. Shu akkauntga hamma ban tashlasin. Жалоба tashlasin bola. Iltimos, yordam qilinglar. Mana shu bola, mana shu IDga qilasizlar-da, shu bolaga жалоба tashlanglar shu akkauntga, iltimos. Lekin yomon поддержка qilgan bo'lasizlar. Hop, mana bu xafa bo'lib o'tiribdilar, akkauntim chopildi deb. И o'ta nechi almas ketgan deyaptilar. Shunga hamma anaqa ban tashlasin, жалоба hamma. O'sha ban yesa bo'ldi. От души lekin sizlarga.